xohlasangiz o'rtashing dedim, hushimdan ketkazib qo'yib oling, nima o'tirmayman man desam, turgan joyimda olishdi soqolimni. Hozir yonimda turgan bu insonni ismlari Jamoliddin Muhammad. Jamoliddin akani kecha Facebookda yozishlari bo'yicha, ular kechki payt Malika bozoridan chiqayotgan paytlarida formadagi bir necha shaxs, ya'ni ichki ishlar xodimlari Shayxontohur tuman 4-sonli ichki ishlar bo'limiga olib kelishgan va bu bo'limda Jamoliddin akani soqollarini majburan qirtishlab tashlashgan. Malikani o'sha moshinada chiqadigan joydan chiqayotganimda organ xodimlari, formali odamlar to'xtatishdi, hujjatlarimni so'rashdi. Hujjatlarim borligini aytdim, lekin shunday ham ular ko'rishish emas, meni olib ketishni xohlashdi. Xo'p dedim, ichkariga kirdik, telefonlarimni olib qolishdi, o'sha nazorat o'tkazuv punktida telefonimni olib qolishdi, menga qo'limga raqamli birka berishdi. Ichkariga kirdim, kirsam o'sha u yoqda ham navbat, odam ko'p. Ichkarida qancha odam turgandi? Taxminan 30 ta. Odam ko'p edi, navbat bitta xonani oldida 5-6 kishi turibdi, ichkarida 3-4 kishi turibdi. Mana shunaqa galma-galdan devor oldiga turib rasmga tushishyapti. Keyin shaxsini o'sha kompyuterga kirgizishyapti. Ya'ni ular suratga olishdi, bu shaxslarni hali fuqarolarni hali soqol olinmagan bo'lgan. Yo'q, soqol olinmasdan oldin rasmga olar ekan. Keyin bilishim bo'yicha soqolni oldirib bo'lgandan keyin yana suratga olishar ekan. Mana shu 4 soat ichida birorta ichki ishlar xodimi sizni nima uchun bu bo'limga olib kelinganingiz haqida bir asosli gap aytdimi? Qonuniymi? Yo'q. Men ulardan so'radim, endi soqolingizni olamiz deyishdi birinchi. Soqolimni olmaysiz dedim ularga. Tabiiy aytdim bu gapni, soqolimni oldirtirmayman dedim. Olasiz, oldirtirasiz, majbursiz deyishdi. Majbur emasman dedim. Majbur bo'ladigan bo'lsam, agar bu qonunlarda ko'rsatilgan soqol o'stirish mumkin emas deydigan qonuniy hujjat yoki qonun osti hujjat yoki nimadir bo'ladigan bo'lsa, yarimta bo'lsa ham hujjat ko'rsatinglar dedim. Hujjatni menga ko'rsatishmadi. Sizlarning talabinglar noqonuniy dedim. Siz organ xodimini qonuniy talabiga bo'ysunmaslik haqida ogohlantiramiz dedi. Bu qonuniy talab emasligini ularga tushuntirishga harakat qildim. Bu narsani foydasi bo'lmadi. Xullas, soqolingizni oldirmasangiz chiqib ketmaysiz. Soqolingizni oldirishga majbursiz dedi. Men majbur emasligimni yana qaytadan ta'kidladim ularga. Keyin tushuntirdim. Qonunda yo'q narsani qilayotganligi uchun, qonun noqonuniy ish qilayotgani uchun qonuniy bo'lmagan narsada siz xizmat vazifangizni suiiste'mol qilyapsiz. Bu noqonuniy, o'zingizni balkim shaxsiy bir gaplaringizni qonun deb menga kiritmoqchidirsiz, singdirmoqchidirsiz deb tushuntirdim. Qonuniy bo'lsa qonunni ko'rsating menga, shunaqa qonunni soqolimni oldirishim shartligi haqida deb so'radim. Ko'rsata olishmadi, lekin majburlashdi. Olasiz, keyin ketasiz dedi. Oldirmasdan chiqmaysiz shu yerdan dedi. Majbursiz dedi. İşte. Siz majbur bo'ldingiz oldirishga. Keyin aytdim, majbur bo'lsam majburlab olasiz dedim. Shu xohlasangiz qo'limga kishan soling. Qanaqa bo'lishadi? O'sha majburlab olavering, mayli dedim. Yo'q, siz tasavvur qilingki, shunaqa qilib olganmiz. Mayli, sizga shunaqa qilmaymiz, lekin siz majbursiz dedi. İşte. Tasavvur qilingki shunaqa. Men odamdan qayta-qayta so'radim o'zini tanishtirishini. Ismini so'radim. Lavozimini so'radim. Ismini ham aytmadi, lavozimini ham aytmadi. O'zini umuman tanishtirmadi odam. Juda ko'p marta bu narsani qayta-qayta aytdim. Siz majburiyatingizga kiradi. Oldin o'zingizni tanishtirishingiz kerak. Noto'g'ri ish qilyapsiz, noqonuniy ish qilyapsiz. Men bu narsa bo'yicha siz bilan ertaga shikoyat qilaman ustingizdan, deb qatga shikoyat qilasiz. Sizdan yuqori turuvchi organlarga shikoyat qilaman dedim. Shunaqa desam soqolni oldirasiz, keyin qayerga borsangiz borib shikoyat qilasiz dedi. Sartaroshxonaga, o'sha anu sartaroshxona, endi uyat bo'lsa ham aytaveraman, o'sha sartaroshxona qilib qo'yishgan ekan xonani. U yoqqa kirdim. Endi o'sha anu militsiya bo'limida, ichki ishlar bo'limida sartaroshxona ochib qo'yishgan ekan soqol oladigan joy. Kechirasiz, bu sartaroshxona vaqtinchalikmidi yoki doimiymi? Yo'q, vaqtinchalik ekan. O'tga yollanma bollarni chaqirishgan. Bollardan so'radim, sizlar majburan kelganmisizlar yoki o'zingizlar ixtiyoriy kelganmisizlar deb so'radim. Majburan kelganmiz bu yoqqa deb aytishdi bolalar. Mayli, bo'lmasam 1 santimetrlik nasadga qo'yib ola qoling dedim. 1 santimetrlik nasadga qo'yib olishdi. Keyin o'rnimdan turdim.
ko'rishdiki, 1 santimetrni nasadkada olingan, yo'q bu bo'lmaydi dedi. O'zini tanishtirmagan odam. Bu bo'lmaydi dedi. Nol qilib olasan dedi. Yo'q qilasan, soqolingni tak tugi bilan qilasan dedi. O'sha holatda xullas soqolimni men o'tirmayman. Xohlasangiz urib tashlang dedim. Qushimdan ketqizib qo'yib oling dedim. Men o'tirmayman men desam turgan joyimda olishdi soqolimni. Qaytib xonaga yana suhbatga olib kirishdi. Suhbatga olib kirishdi-da tushuntirishdi. Mana endi chiroyli bo'lib qopsiz deydi. Soqolsiz siz chiroyliroqsiz deydi. Men soqolni sizga chiroyli ko'rinish uchun qo'ymaganman deb tushuntirdim odamga. Soqolni sizga chiroyli ko'rinish uchun qo'ymaganman yoki erkaklarga yoqish uchun, balkim menga yoqar bu narsa dedim, o'zimga yoqadi bu narsa dedim yoki bo'lmasam uyimdagilarga yoqar balkim dedim, tushuntirdim. Bu narsani chiroyini siz hal qilmaysiz, kimga chiroyli, kimga xunuk, hammani dedi har xil deb tushuntirdim. Siz qanaqa fikrdasiz? Bu yigitlarning hammasi diniy sabablar bilan olib kelinganmi yoki ular ichki ishlar xodimlari, farqi yo'q. Soqoli bo'lgan har qanaqangi erkakni olib kelishaverganmi? Suhbat davomida shunaqa narsa bo'ldi. Menga o'sha soqolli dindagi o'rni, ahamiyati, uni sunnat yoki vojibligi shunaqa narsani tushuntirish uchun qora aka deb odam chaqirishdi. Ismlarini Murodxon deb tanishtirdilar. Kelganlardan keyin o'sha odam kelib aytdiki, ochiqchasiga tushuntirdi. Soqol qo'yib, bolalar Suriya, Afg'oniston ketib qoldi. Suriya ketib qoldi bolalar. Yaqinda 156-tasi qaytib keldi o'sha yerdan. Undoq bo'ldi, undoq bo'ldi, mana shunaqa gaplar. Keyin boshqalar Suriya ketayotgan bo'lsa, meni soqolimda nima ayb deb so'radim. Keyin soqolni o'zi nimaga qo'yasiz dedi. O'zimga yoqadi, o'shaning uchun qo'yaman deb tushuntirdim. Uni sunnat deb qo'ymasa, unda savob yo'ku umuman. Agar siz shuni sunnat deb qo'ymaydigan bo'lsangiz, unda hech qanaqa savob bo'lmaydi. Oldirib tashlasangiz ham, oldirmasangiz ham farqi yo'q deydigan narsani aytdim, lekin men vaziyatga diniy tush berishni xohlamadim. Bugun o'zini Shayxon Tohir tuman 4-sonli ichki ishlar bo'limi boshlig'i deb tanishtirgan Sirojiddin ismli shaxs haqiqatan ham siz aytgandek kecha 100dan ortiq soqolli yigitlar o'zini bo'limiga olib kelinganini bilvosita tan oldi, ya'ni rad etmadi bu narsani va uni aytishi bo'yicha bu soqolli yigitlarni olib kelinishiga bu 4-gom ya'ni o'sha 4-sonli ichki ishlar bo'limi aloqador emas. U aytadi, shunchaki biz o'zimizni bo'limimizdan joy berdik. Bu yuqori rahbariyatdan kelgan topshiriq, yuqori rahbariyat tomonidan o'tkazilgan tadbir. Demak, ichki ishlar xodimlarini o'zi 100dan ortiq yigitni soqoli majburan qirtishlab tashlanganini rad etmayotgan bo'lsa, siz nima deb o'ylaysiz? Nega faqat sizgina bu tadbirga qarshi fikr bildirmoqdasiz? Ya'ni o'z huquqingizni faqat siz talab qilmoqdasiz. Nega boshqa yigitlar jim turibdi? Bu haqida fikringiz qanaqa? Endi ozgina bo'lsa ham odamlarga shu huquqiy jamiyat, men ularga ham aytdim, biz huquqiy jamiyat a'zosimiz, huquqiy demokratik jamiyatda yashayapmiz. Bu narsa noqonuniy talabiylar ertaga sudgacha borishi mumkin deydigan narsani men o'zim orttirgan bilimim bilan ularga javob berdim. Boshqa odamni qarshilik qilmagani orada gaplar bo'ldi, tadbirkor ekansiz, shuncha ishingiz bor ekan, undoq ekan, bundoq ekan deyishdi. Men tushuntirdim, men tadbirkorligim yoki mol-mulkimga achinib bu yerda harakatdan to'xtab qolmayman, baribir bu narsani ommaviy axborot vositalariga chiqaraman, ertaga menga ishxonalarimga tekshiruv keladimi, boshqa narsa keladimi, bu narsaga men tayyorman, bu narsadan qo'rqish yo'q deb tushuntirdim. Sababiki menga mol-mulkimdan ko'ra o'zimni shaxsiy daxlsizligim, hamiyatim qolaversa menga bo'lgan narsa, agar men sukut saqlasam ertaga boshqa yonimdagi odamga keladi. Agar yonimdagi odamga hali kelmagan bo'lsa, u odam bu xususda sukut saqlashi shunchaki uni galini kechiktirib turadi. Ertaga uni ham boshiga keladi aniq bu narsa, agar indamasa hech kim.